10 kundan keyin nimaga narx oshadi? Legko ojaklar. Biz kecha bu videorolikni olganmiz. Ko'rishlar mumkin. Motor, vazdushni filtr, salon, vazdushni filtr va kechagi videorolikimizdagi ovozdagi muammo borligi sababli bugun biz qaytadan olamiz. Sababi bu avtomashina sizlarga ko'rishingiz, sizlarga ko'rsatishimiz kerak bo'lgan Dolzhny avtomashina. O'rtoqlar, bu Jack kompaniyasidan G7 liftback avtomobili. Qisqa qilib aytadigan bo'lsam, avtomobil Malibu 2 ni razmerida, undan ham uzun balon bazasi va avtomobil D klassga to'g'ri keladi. Lekin bu avtomashinaga o'rnatilgan 1.5 RPM turbo motor va albatta bunga sinxronda birga ishlaydigan variator korobkamiz vafshe moshni. 135 ta otkuch chiqaradi, avtomobil yengil. Mana shu turbo motor va variator korobkaligini ekonomichligi shunchalik darajadaki 100 kilometrga shaharga o'rtacha 8 litr atrofida benzin sarf qiladi. Agar dalni uzoq yo'l, vohaga yoki vodiyga boradigan bo'lsangiz, bu avtomashinada 6.5 litr benzin rasot qilsa, men ajablanmayman o'rtoqlar. Assagerbal pastasi, prostata kasalliklaridan butkul xalos bo'ling. Erkaklarni erkak qiluvchi, ayolingizni xursand qilishingizga ko'makchi bo'ladigan mahsulot bu Assa. Jinsiy zaiflik, tez bo'shanib qo'yish, tez-tez peshobga chiqish, tomchilash, achishish, bularni barchasini unuting. Assa sizning qiynayotgan muammolaringiz yordamchisiga aylantiring va albatta ayolingizni tezda xursand qiling. Assa sizning tanlovingiz. Qoldirilgan raqamlarga qo'ng'iroq qiling va bepul konsultatsiyaga ega bo'ling. Bu avtomobilda orqa qismini ko'radigan bo'lsangiz, juda ham chiroyli va eng so'nggi texnologiya LED deyishadi, LED faralar bilan, endi lampochkasi ham bor, yo'q emas, gibrid. Avtomashina Jack degan emblemamiz va mana bu yerda hoppa, avtomashinaning liftbackligini ko'rishingiz mumkin. Bu avtomashina o'z o'rnida ham sedan, ham crossover. Bu degani salondan bemalol orqaga, ya'ni yukxonaga o'tishingiz yoki yukxonadan bemalol salonga o'tishi mumkin sizning farzandlaringiz. 3 yosh, 4 yosh, 5 yosh, 7 yoshgacha bo'lgan farzandlaringiz va bu orqada bemalol yotib o'ynab, uzoq safarlarga ketganingizda, uzoq yo'llarga ketganingizda dam olib ketish mumkin. Ya'ni to'shak solib berasiz, bo'ldi. Endi bu avtomashinaning oynagi bitta ochilishi bilan birga mana bu yerda bizda dakatka bor. Bu dakatkamiz mana 80 km maksimum yoki 50 ta otkuch maksimumigacha nagruzka berishingiz mumkin deyapti. Buni o'rniga bemalol 65 yoki 63 litrlik propan gaz balon qo'yadigan bo'lsangiz, hozir men sizlarga tanishtirgan bu avtomashinaga o'rnatilgan 1.5 turbo MPI motor, ya'ni bu motorga metan propan muammosi chiqadi, lekin propan qo'ygan tinchgina bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Sababi bu avtomashina sotib olganlar va naryoqda yana bitta Jack avtomashinamiz bor, crossover, u avtomashinani sotib olgan insonlar propan qo'yishib yurishibdi i garantiyasini ichida va propan o'rnatishi muammo bo'lmaydi, xudo xohlasa. Agarda sizda mahallangizda, qo'shningizda, tanishingizda, bilishingizda, qarindoshingizda Jack G7 avtomobilini sotib olgan inson bo'lsa, o'zingiz bir og'izim so'rang. Aka, qanaqa avtomashina? Agar yomon fikr bersa, ana unda bizga murojaat qilib, kelib o'sha yomon, siz tushunmagan joylaringizda savollaringizga javob topishingiz mumkin. Qayerga kelishni bilasiz? China Motors avtosaloniga. Do'stlar, men sizlarga aytdim, 8 litr shaharda ichida o'rtacha rasxoti, dalligi esa 6.5 litr. Avtomobiliga metan propan muammosi tushadi, MPI motor, 4 silindr, 1.5 avion, turbo motor, 0.3 bar turbina bilan jihozlangan ushbu avtomashina. Va korobkamiz variator. Variator korobkani shunaqangi bir yaxshi funksiyasi borki, bu funksiya avtomobilni razgonida maksimalli kurtyash momentda prem avtomashinadan asfaltga chiqarib yuborishga harakat qiladi. Bu degani ushbu avtomobilimizni kurtyash momenti yuqori bo'lganligi uchun agar qattiq bosadigan bo'lsangiz, bemalol chopishaverasiz. Agarda lehki, yumshoq, sekin, spokoyni bosadigan bo'lsangiz, kam rasxot bo'lib yuraveradi. Endi salonni men sizga tushuntiradigan bo'lsam, orqa eshigini kattaligiga bitta e'tibor berib qo'yasizlar, chunki uzunligi ham o'ziga yarasha me'yorida va mana bu qismini, bu narsa juda ham e'tiborga moyillik jihati. Va aynan mana shu eshigining qatorida sidenamiz joylashgan. Bu degani avtomobilga siz o'tirganingizda avtomobilning sidenasi mana bu himoya qismi bilan почти bir xil. Agar chuqurroq bo'lganda bagaj kamroq bo'lardi, lekin agar yana ham chiqqaroq bo'lganda hozir oldimizda joy kam bo'lardi.
Bu Zolotoy Sredina, ya'ni o'sha Malibu 2 avtomashinasi yoki Mercedes-Benz'dan Yeshkaga to'g'ri keladigan razmer jihatdan D klassimiz avtomashina. Dvernoy kartaga bitta e'tibor bering. Bemalol yarim litrli baklajka sig'adigan joy, qo'shimcha narsalar uchun joy, qo'limiz tegadigan joyimiz koja. Bu yerimiz ham koja, chiroyli plastik dekor, bu yerimizdan plastik pishalka, kolonka bilan jihozlangan. Endi avtomashina bilan oldi qismini aytadigan bo'lsam, oldi dvernoy kartasida polni oynalar hammasi unaqa avtomat rejimi, ya'ni avtomatikki hamma oynak ochilib yopiladigan yozuv yo'q. Lekin hamma oynak avtorejim bor. Bu degani bitta bosganingizda oxirigacha tushadi. Ko'rib turganingizdek, mana bitta ko'targaningizda oxirigacha ko'tariladi. Mana ikkala qo'lim. Bu degani avtomashina siz uchun tayyor degani. Qo'shimcha rele, pele bir narsalar o'rnatib o'tirmaysiz. Bu yer ham xuddi shunday kolonka, bu yerda stop chirog'imiz, yarim litrli baklajka, qo'shimcha bir katmon yoki biron bir narsa solishingiz mumkin. Pishalka avtomashinamiz va dvernoy kartani uzoqligini e'tibor bering. Avtomashina eshigi ochilishi juda ham katta. Ya'ni siz bilan bizni pasatkamizni osonligidan, kengligidan dalolat beradi. Eng birinchi o'tirganimizda albatta avtomashinamizning sideniyasi. Sidenamiz mexanicheski oldi, ikkala sidenamiz mexanik va ko'tarilishimiz mumkin. Ya'ni 8 bosqichda, 8 xil yo'nalishda ligirovka qilasiz. Avtomashina suyangich alohida, albatta korpus silikon. Undan keyin mana rulimiz. Avtorejim bilan birga tunda yoritish chiroqlar, avtorejim bilan birga dvornik, ya'ni avtomashinani yomg'ir yoqqan paytda tozalash rejimi bor. Undan tashqari rulimiz Oppa, gidravlicheski, tepa-pastga ligirovka qila olasiz. Bu yerda avtomashinani bakovlarining ligirovkasi bor, yonida esa tungi chiroqlarni ko'tarib tushirish. O'ng tarafimizda audio sistemani boshqarish, golosovoy upravleniya, telefonda ulab bemalol gaplashsangiz bo'ladi, mikrofon bu yerda joylashgan. O'rtada signal airbagimiz bilan birga, bu yerda esa cruise control va musiqani o'tkazish yoki qaytarish rejim bilan birga. Ana endi sekin bu taraflarga kelamiz. O'rtoqlar, avtomashinani vertikal tikka joylashgan mana audio sistemasiga e'tibor bering. Srednidan yaxshiroq. Lekin boshqa bu narxda 20 mingdan arzon narxda, bunaqangi narxda nezavisimiy podveska, 1.5 turbo motor, variator, korobka avtomashina. Rulimiz gidravlik, eshiklarimiz katta, orqamiz keng, liftback. Ya'ni bunaqangi avtomashinani mana bu audio sistemasini rus tilida topa olmaysiz. Причём bo'libamki, bu audio sistemamizda Apple CarPlay va Android Auto rejimlari bor. Bu degani Android Auto va Apple CarPlay mana bu meni oddiy mana bu Redmi telefonim ham, mana shu telefonim ham bemalol duplikat bo'ladi. Mana shu yerga shunday duplikat bo'ladi. Telegram, WhatsApp, nimaki kerak bo'lsa, telefon, zvonok hammasini kabel orqali ulab bemalol ishlatib ketasiz. Bu narsani ishlatgan odam, men sizga javob berib, garantiya berib aytaman, bu narsani ishlatgan odam faqat kayf qiladi. Faqat maza qiladi. Sababi musiqa zadeshkasi yo'q, telefon zvonok zadeshkasi yo'q, navigator ishlaydi, hamma kerakli jihozlar ishlaydi. Причём голосовое управлениеда, misol sobshenya kelsa, sobshenya qaytarib ruschada jo'natib yuborishingiz ham mumkin. Ya'ni Apple CarPlay'da Siri ishlaydi bu avtomashinada. Shunga juda katta e'tibor beringlar. Ana endi planirovkamiz, tepamiz bo'limi yumshoq plastik, bu yerda airbag, dekoratsiya, chiroyli havolar chiqaradigan joylarimiz. Avtomashinani pastda fleshka uchun mana shu audio sistemaga fleshka kino MP3 yozib ulab qo'yishingiz mumkin va zaryadnik va 12 volt podключение, ya'ni antradarni qo'yib olishingiz mumkin. Keyin selektor mana bu yerda chiroyli avtomashina stop start, avariyni qor sirpanchiq yo'llarda stabilizatorni yoqib o'chirish, bu yerda esa avtomashina ruchnoy va avto hold, ya'ni avtomashina o'zi svetoforga borib to'xtaganingizda avtomobil motori avtomatik tarzda o'chadi. Mana shu funksiyani yoqib qo'yadigan bo'lsangiz, o'chmaydi. Ya'ni probkalarda bu narsa kerak bo'ladigan narsa. Undan keyin e'tibor bering. Juda ham chiroyli katta mavnaqangi kuluchimiz. Avtomashina orqasini ochishimiz, qulflashimiz va ochishimiz mumkin. Va mana shu kuluch chiplik kuluch. Bu chiplik kuluchimiz yaqinlashsa, eshigimizda bez kuluch o'y do'stup bor. Ya'ni keyless go deydi, inglizchasiga keyless go. U orqali ishlashi mumkin, ya'ni knopkasi bor va bu kuluch borligi uchun avtomashina bu yerdan stop start knopkasi ham ishlaydi. Ikkita kichkina stakan, bar, kojinni salon, avtomashina bu yerda himoya lampochkasi bilan birga. Hoppa, bu yerda chiroyli sal qattiqroq ekan, chiga biron bir yumshoq narsa yoki drop safe qo'ysa bo'ladigan narsa va luk. Lukimizni ochishimiz mumkin mana. Hoppa.
Bu yerda esa chiroqlar svetilnik bilan birga, bu yerda ham xuddi ana shunaqangi airbag va svetilnik bilan birga. Ushlagichimiz yo'q ekan, achki uchun joyimiz bor, orqaga salonga bakoyimiz bor, avtomashina orqa sidenamizda chiroyli stakanliklar bor, podstakanlik. Nima kerak sizga? Meni xulosam, ya'ni bu avtomashinani sotib olsangiz nima foyda ko'rasiz, nima ziyon ko'rasiz, nima minusi bor? Ana shu narsani hozir sizga aytaman. Ana endi aytaylik, bu avtomobilni sotib olsangiz sizga nima foydayi, sizga nima zarar? Bu avtomobilda nima minuslar bor? Minuslardan bittasi bu avtomashinaning sizda yo'qligi. Ikkinchisi narxi qimmatga o'xshashligi, lekin qimmat emas. 20 mingdan arzon deyshapti avtomobil va uchinchisi bu avtomobil inomarka. Inomarka. Sizda savol bo'lishi mumkin. Bu avtomashinaga zapchas qanaqa? Mana hozir men sizga ko'rsataman. Priyam videoni uzmasdan mana bu zapchaslarni hammasi, bunisi rasxodnik o'sha avtomashinaga tormozni kolodka, bunisi motor vazdushni, bunisi salon vazdushni. Bu degani eng katta rasxodnik shu. Bundan keyin motor moy filtr, misol uchun bufer, fara, nimaiki kerak bo'lsa jihozlar hamma narsasi bor. Zapchasdan muammo yo'q. Siz o'ylamang, bu minus. Bu avtomashinani siz sotib olganingizdan keyin yoki men sotib olganimdan keyin men birinchi o'rinda qiladigan ishim mana bu jack degan yozuvni oldirib tashlayman. Yoki o'rniga yoki ustiga bir qora bir narsa nimadir yopaman, ha denglar. Ha denglar. Shundoq orqasiga o'tamanda orqadagi ham jack degan yozuvni shunda yopaman. Bo'ldi. Hech kim tanimaydi menda qanaqa mashina. Mahalla, qishloq, shahar, uy, akasida qanaqa mashina, ayna marka. Akasida qanaqa mashina, ayna marka. Keyin haligi og'aylar ham falonchi qani desa, "A, falonchi qaysi?" desa, "A, inomarka." Tushunyapsizmi? Jack desa ham bo'ladi. Gap yo'q, muammo yo'q. Prosta meni shaxsiy o'zimni xohish. Bu avtomashinani ko'pligi emas, kamligidan dalolat va mahallada, qishloqda yoki umuman siz territoriyangizda, atrofingizda bu mashina bitta sizda bo'ladi, xolos. Do'stlar, videoning oxirida men sizlarga juda katta bir skidkani, ya'ni chegirmani e'lon qilmoqchiman. Ya'ni avtomobil hozir bugun 20-aprel sanasidan toki 1-maygacha xudo xohlasa, mana shu Jack J7 avtomobilimizni qora rangida sotib oladigan bo'lsangiz, 253 million so'm. Xudo xohlasa 1-maygacha ulgurib qolinglar. Avtomobilni rassrochkasi, krediti yoki bo'lib berilishi yoki umuman prosta men test drive qilib bitta ko'ray-chi agar minishni olishni xohlaridan qanaqa mashina deydigan savollar bo'lsa, China Motors'ga avtosalonga kelinglar, tashrif buyurib, bu yerda avtomashinani ko'rib, test drive qilib, ma'qul kelsa olinglar. Marhamat sizlarga taklif. Telefon nomerlarini yozib qo'ydik, manzilda videoni opisaniyasiga yozib qo'ydim, shunchaki yam yashil ssilka turadi. Shunday ustiga bossangiz, navigator qilib Google kartaga tashlayveradi. Ana shu yerda, mana shu yerda China Motors'ta avtomashina sizni kutyapti. Jack G7 avtomashinasi. Bu 1.5 yil, 1 yil avval uje O'zbekistonga kirib kelgan va hozirda sotuvda bor avtomashina, orqasi bor, zapchaslari bor, bexijolat tortinmasa sotuvchilar bo'ladi. Sizdan avval yoki qo'shningiz yoki siz umuman kimda ko'rgan bo'lsangiz, o'sha insondan so'rasangiz ham o'zini fikrini, toza fikrini bildiradi. Va men ham sizlarga aytdim. Avtomashinani minusi deyarli yo'q. Shu akkumulyatorda minus, sizda yo'qligi minus, narx qimmat emas. Lekin bu narxga boshqa kompaniyadan Xitoy yozuvli avtomashinalar sotib olyapsizlar. Va undan qolishmaydi. Независимый подвеска, вариатор шустрый коробка, 1.5 турбо мотор, автомашина пропан муаммосиз MPI мотор. Лайк басып қоясызлар, узоқлашмайсызлар. Бироздан кейин сизлар билан yana ko'rishamiz.